qishloqdamiz. Bu yerda xizmat qilayotgan onajonimiz Bugunor buvijonimizdan 68 yoshlari bilan chiroyli qilib o'g'illar tomonidan xursand qilib ko'ngillar ko'tarib chiqamiz. Ajoyib sovg'alar hamda tabiatning mo'jizasi ajoyib qo'llar. Cho'ntagingizda bir tiyin, bir chaqas, bir sentiz bo'lmasin, peshona sajdadami, besh mahal ibodatdamisiz? Ota-onangiz duogo'yingiz bormi? Halol yashab, halol turyapsizmi? Dünyanın en milyarder insanı sizsiz. Otani duosi farzandni yillar davomida riyozat bilan, mashaqqat bilan, pul bilan, lavozim bilan yetolmaydigan martabasiga yetkazadigan birdan bir duo shu. Umringdan baraka top, bola, men sendan roziman, Xudo rozi bo'lsin. Menga qilayotganlaring farzandlaringdan qaysin. Dunyo turguncha turgin iloha orqamda qolgin deb duo qiladi. Bu duoni olgan farzand to shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Sizdan iltimos qilaman, onasi borlar. Şu sözünü bugün barıp eğitim, kuddu şu Ebu Hureyre'nin anacanım, güdekliğimde menge mihir verip, katta kıyanız için sizge Kuda'nın rahmeti bulsun, din. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, kabiri balan, en aziz mehmonlar. Mana shu xonadonning sohib va sohibalari. Bugun biz Iqro kitoblar do'koni payshanba shaharchasidan Jumaboy mahallasi Cho'lloq qishlog'ida istiqomat qilayotgan buvijonimiz, bu Nurxon buvijonimizni izlab kelganmiz. Bitta gildiroz qasagilar bilan davramiz markaziga o'zlarini chorlab qolardik hurmat va ehtirom bilan. Mayli, marhamat buvijonimiz. Davramiz markaziga. Marhamat, barcha yaqinlarni birgalikda turib olaylik mana shu yaxshi kunlarda. Ayyoma muborak bo'lsin, shukronalik bilan muborak bo'lsin. Mana bugun biz sizni tug'ilgan kuningiz bilan tabriklash uchun Iqro kitoblar do'koni mana shu yufayizli xonadoningizga ayyomlaringiz bilan tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Birinchi navbatda biz ham agentligimiz tomonidan eng qalbimizdagi chiroyli samimiy tilaklarimizni tilab qolamiz. Ayyomlaringiz muborak bo'lsin, onajonim. Qarang, qanday baxtli insonsiz, mana shu baxtli kuningizda eng yaxshi insonlaringiz siz bilan birgalikda mana shu ayyomlaringizni muborak 68 yoshlaringizda tabriklash uchun
تشریف بیرگن و برنش نواته منش خوندان و پهرچه ساخب و ساخوی بلاره که خوش کانه لیکلارم باره گلسه اونه جانم بگون سنو خرسن قلش چون دلبات لریز فرزاد لریز تمالدن بس تشریف بیرگمز جمله ده خیر لکمز فرقت لکمز شکر لکمز خمده قز لرینگز کنن لریز نویر جان لریز تمالدن سزایی اون لریز بلن محمد که اومد بولگن کن لریز بلن تبیک لیش چون تشریف بیرگمز ای اون لریز باره گلسه بلسز من ota-ona farzand uchun eng mutavar, eng aziz insondir. Farzandlaringiz otamni, onamni har doim birga ko'rishni o'rganib qolganmiz. Onajon yo'llariga dadajonni ham chalab qo'ying deb qolar. Qaralar, Mansuram aytamiz. Chor qasagilaman davramiz markaziga mana shu xonadonni suyanchi tog' dadajonlarini chalab qo'lamiz. Qidiroz qasagila bilan birgalikda. Ayoblar o'rak bo'lsin. Kaldım ki turta koyası Yürütmem davranışı Dalam sayısı Ramanlıdır yollar Güzel gülsünler Kıvkı gider kullanım Dalam sayısı Kuşlarca hap olmadım Kuşlarca zap olmadım Yaşadım hiç durmadım Dalam sayısı ایوملاریز مبارک بولسن اما که جان شکرانه لیکولاریز مبارک بولسن مناشونه ایوملاری ایتخزگنه که اللهم یه مین بارا شکر کنموز فرزانتاریز مناشونه دچرالی نیتلر بنام بزنه چرلاف بولو بگون آتا جانمه آنه جانمه ایوملاری بنام تبریک نه اونانه یزلره که چرالی تباس سومنه بزنه نیش شکرشترمز ایتخزم کوی اجایی ساوبرار بلا اولارنه خرسان قلیندی بزنی چارلاب قارد دو منشو فرزادلاریز دخم اللهم یلنر اتو فرزادلاری سیزگی کنگن میخور مخوبات دو منشو دی اخترامن قیدتارش نسی بایلیز اونا جانم بز بری کلیشتان بای فرزادلاریز بلندم دن سخبت لشکنمز ده اتا اینگز ده اونا اینگز ده قنده از اوزدار بلند خوزان قلوب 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 دنیا دوست بارچانه آتاس آنلاس از چون متبار از چون قدرلی بزن داده جانم از برا آن جانم از نتعرف لش چون سوز دارم از آجیز یک خنک تعرف سوز آن من آدم من تیمی تو مسال لرگه لایف ایماز خدا دایم وقت ما از گساه میزن دنیا ترین چطور سرله بزن لرم جدیم یا شکر اماز بگو سوز یادم میزه بده رحمت ایت مخچم از چونکی بزن داده جانم آن جانم یمای ایدرب اچمای اشترب غم کی دسهم بزگه بندنم هستا ای کلاره بربرلاره هیل که داشت بوله بزنه اندرم استرم اولی جایلی ایقلی مناینده نبیرلر سوی اتوب لر اونو شد جان آتا جانمز و آنا جانمز که بگاره خمات ایت مخشمز آتا جانم آنا جانم بارلی داریز بز جان وقت مانا شده خاندان ده مانا شده اصالرن فرزندق ده دنیا کترگرنگیز جان این یخش نسلرن این گزر نسلرن بزگه مخوایا بگرنگیز جان بگون سکه بارچه فرزندلر قزلرینگیز رحمت ایتامز هر دویم وقت ما سعی می‌کنیم دنیا ترکیه ترکیه دوست داشتیم چند بار آجایی سعی می‌کنیم که نکنیم گرد راست خرس گیرم نه کنارم از نه آپولارم از نه خاله ویس آجایی میخوان لرم از نه آتا جون از نه آن جون از نه یکتی یوز در نه آپو آجایی سعی می‌کنیم بلند تبریک لب کشتن داورم از نه کسی که چند آپولارم از من خواهد
muborak bulsun, şükranelik kullar muborak bulsun. Ona canım sizi hosan kılardık mı? Biz bagoyette hosamız kini, bugün yakşı niyetlerimle təşrif bir gəziz, mihmanlarımızla kala versin. Barca farzantlarınızı bura cayıp davar naqslarına çarlar kursun. Bura cayıp davar naqslarına xram aylasalara marhamat, ayamlar muborak bulsun. You change.
bergan ekanlar. Mana shu mehmonlarimiz nomlaridan Sohibaxon opajonimizni qolaversa, akalarimiz Sanobulxon opajonimizni chalab qolamiz, marhamat. Gulsanam xon opajonimiz. Kelinjonlar, hoş gelsinler opajonimning xonadoniga, yuzlarga kirsin, hojona hojota qilsinlar. Allohim nima niyat tilaganmisa niyatlariga yetsinlar. Pocham bilan qo'sha qarisinlar. Har doim shu xonadonga yaxshi kunlarga, xursandchilikka kelaylik. Jiyanlarim hammasi sog' bo'lib, qo'shganlar bilan qo'sha qarisinlar. Apamni har bir kuni shunday bayramona bo'lsin. Yuzlarga kiring, sog' bo'ling. Xamat yaxshi tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Sizni ham xonadoningiz mana shunday tantanalar ko'payib yurishini biz ham tilakdoshimiz. Marhamat. Assalomu alaykum ayajonim. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bizlarni shunday kunlarga erishtirishgacha boshimizda bosh bo'lib, yomonimizni yoshirib, yaxshimizni oshirib yurganingizdan minnatdorman ayajonim. Nevarat to'ylaringizda, o'g'limizni uylantirganda, qizimni chiqarganda pishonamizda bosh bo'lib turing, ayam bilan dadam birgalikda ikkovlaringiz. Tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Onajonim, keling, mana shu xonadonning suyanchi tog'i dadajonlardan bir chor niyatni eshitgan. Marhamat, amakijon, keling, yaqinroq turib oling. Onajonim yonlarida o'tirib olsangiz ham mayli. Chor niyatlaringizni. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, uzoq yaqinlar tashrif buyurgan aziz insonlar, men bugun bizning xonadonimizda katta yaxshi kunni o'tkazyapmiz. Shunga bu xonadonimizning farishtasi. Hamma qirolichasi, hammamizni boshqarib boradigan mana shu odam. Shu baxtimizga nevaralarini, chevaralarini baxtiga tamom bo'lsin, sog' bo'lsin, yuzlarga kirib yursin. Rahmat. Rahmat, sizni qomingiz uzoq bo'lsin. Ayollaringiz muborak bo'lsin. Ana endi onajonim, eng yaxshi tilaklaringizni sizdan eshitamiz. Farzandlaringiz uchun marhamat. Rahmat. Avvalambor menga shunday chiroyli baxt bergan Allohga shukr qilaman. Shunday chiroyli aqlli o'g'illar berdi, shunday chiroyli aqlli qizlar berdi. Allohga behisob shukr. Shunday kelinlar olaman deb o'ylamadim. O'ylaganimdan ham ziyoda bo'ldi kelinlarim, o'g'illarim. Allohga behisob shukr qilaman. Avvalambor shunday baxt berganiga shukr. Bolalarim ham mendan-da ziyoda yashasin. O'g'il qizlari ko'p bo'lsin, hammasini o'qitsin, odam qilsin, elga kerakli inson bo'lsin navoralarim. Xudo xohlasa nasib bo'lsa bo'ladi. 5ta navora o'qiyapti unisda. Nasib bo'lsa bular ham o'qisin. Meni eng yaxshi orzularim, mana shu navoralarim yaxshi insonlar yo'lini qo'yib, yaxshi ustozlar egasi bo'lib, orqamda gurillagan shunday farzandlar qolganiga Allohga behisob shukrona aytaman bolam. Sizlarni ham shunday kunlarga yetkazsin. O'g'il qizlaringning rohatini ko'ringlar bolam. Ey baxtli onaman deb hisoblayman o'zimni. Allohga shukr. Xudoga berganiga shukr sizlarga. Rahmat. Rahmat bu jonim, shukronaliklaringiz yana bir bor bo'lay bo'lsin. Ana endi davramizga barcha farzandlarni, akalarimizni, ularni oila a'zolarini qolaverisi opajonlarimiz chorlab qolamiz farzandlarni bir chor niyatlarini eshitib. Marhamat akalarim, kelinglar. Chor niyatlaringizni, dadajonlaringiz bilan ayajonlaringizga. Onajonimizni tug'ilgan kunini tabriklaymiz. Umrlar uzoq bo'lsin. Eng yomon kunimiz shunday bo'lib o'tsin. Onajon, sizni bir umrga tabriklayman. Baxtimizga sog'-omon bo'lib yuring, ilohim. Dadam nomidan ham hamma oilamiz nomidan ham tabriklaymiz. Assalomu alaykum, shu yerga yig'ilgan aziz mehmonlar. Mana bugun onajonimizni 18 yoshli yubileyini nishonlab turibmiz. Onajonim bilan dadajonim yuzlarga kirsin.
bizlerde farzandlarını, barcha o'g'il qizlarini, nabiralarini kamolini ko'rib yursin, dunyo turguncha tursin. Doimo ana shunday yaxshi kunlar hamrohim bo'lsin. Bizlar yuzga kirganda ham yonimizda tursin, bizlarga bosh bo'lsin. Allohim shunday kunga yetkizganiga shukronalar bo'lsin. Yuzlarga kiring onajon, otajon. Sog' bo'ling. Bizim rızkımız Allah bizim Allah'ım. Hem işe otam bilen kuşşakari. Bizim baktığımızda hem işe başımızda soyabanımız bulup yürüyün. Tanı canlarız sağ, umurlarız uzak bizim Allah'ım. Boya takitlaganingizda bu jonimiz qirolichalarmi? Marhamat bo'lmasa bitta qirolicha ko'chaga chiq, ashurasini muzikantcha akamizdan to'g'ri qilgan bo'ladik. Otajonimiz bilan onajonimiz uchun maxsus marhamat ikkalaringiz uchun farzandlar. Marhamat qo'llab-quvvatlab turamiz. Ayollar bora bo'lsa. Sizni yaxshi ko'rishlarini biz yetkaza olgan bo'lsak, biz bog'oyatda xursandmiz. Har doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, dunyo turguncha turinglar. Mana shu akalarimni, opalarimni, kelinlaringizni ham Allohim nozasilab, xonadonlarda katta-katta to'ylar qilish nasib aylasin. Qadringiz nonday aziz, qalbingiz qorday nafis, qadringiz tog'lardan da baland bo'lsin. Aytilar bugun sizga turfa qutlovlar. Umringiz go'zal baxtlarga to'lsin, yuzda shirin tabassum ila. Bu jonim yana bir bora ayyomlaringiz muborak bo'lsin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Audio Jungle. Audio Jungle.